Farg'ona shahrida siyosatchi ayol ko'rik tanlovi tashkil etildi. O'zbekiston 2030 strategiyasi hamda 2030-yilga qadar O'zbekiston Respublikasida gender tenglikka erishish strategiyasida ko'zda tutilgan maqsadlarning ijrosini ta'minlash, O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi saylovoldi dasturida belgilangan vazifalarni amaliyotga tatbiq etishda partiya safidagi xotin-qizlar salohiyatidan samarali foydalanish, yuksak siyosiy bilim va tashkilotchilik qobiliyatiga ega bo'lgan xotin-qizlarni aniqlash, iste'dod va qobiliyatlarini ro'yobga chiqarish, rag'batlantirish, ijtimoiy himoyaga muhtoj xotin-qizlar muammolarini bartaraf etishning samarali usullarini aniqlash va ommalashtirish maqsadidagi tanlovda ishtirokchilar o'z mulohazalarini bildirdilar. Xalq demokratik partiyasi viloyat kengashi tomonidan siyosatchi ayol ko'rik tanlovi o'tkazilmoqda. Bunda mana shu partiya tizimida faol ishtirok etayotgan ayollarimiz 3 xil yo'nalishda, 3 xil shart bo'yicha bellashmoqdalar. Bu viloyat kengashiga mana shu viloyat bo'yicha shahar tumanlardan ayollarimizning shu yergacha yetib kelganligi o'zi juda ham katta bahona bersa bo'ladi. Ular o'zlarining notiqligi, jamiyatda o'zlarining samarali aralashuvi va oilalarga hozirgi kunda oilalar, ayollar masalasi eng asosiy dolzarb masala bo'lyapti. Hozir ko'rik tanlov ishtirokchilar tomonidan ko'tarilayotgan asosiy masalalar qarindosh urug'chilik o'rtasida nikohlarning oldini olish masalasida va ularni qanday yechimlarini aniqlash mumkin. Mana shu masalalar ko'tarilyapti. 25 yoshdan 50 yoshgacha bo'lgan xotin-qizlar ishtirok etgan tanlovda jamiyatdagi muammolarni bartaraf etishda opa-singillarimizning roli, oilaviy tadbirkorlik, kambag'allikni qisqartirish, sog'lom turmush tarzi yo'nalishidagi fikrlar o'rtaga tashlandi. Bugungi ko'rik tanlovda men ham o'zimni fikrlarim bilan ishtirok etyapman. Men o'zi Farg'ona shahar 11-chi maktabda o'qituvchi bo'lib faoliyat yuritaman. Shu jumladan o'zimni kichik tadbirkorlik faoliyatimni ham olib boryapman. 3 nafar ishsiz ayollarni ish bilan ta'minlaganman. Tikuv seximiz bor, kichkinagina. Xudo xolasa kelajakda yana ham kengaytirib, mana shunday ishsiz ayollarni qanday ish bilan ta'minlash borasida o'z takliflarimni bildirdim bugungi tadbirda. Albatta, bu kabi tanlovlar opa-singillarimizni yangi izlanishlar sari chorlaydi. Qalbi uyg'oq, yurtdoshlarga nisbatan befarq bo'lmagan jonkuyar ayollarimizning sa'y-harakatlari esa jamiyat hayotini yaxshilashga xizmat qiladi. Tanlov yakunida ishtirokchilar mutasaddilarning esdalik sovg'alari hamda tashakkurnomalar bilan taqdirlandilar.